Привет, девушка. Привет. Привет, как Нормально. Savollar yaxshi, Murad. Yaxshimisiz? Ha, bu qiynalib ruscha gapirib yotibsiz. Ruscha gapirsam, yoqib qolaman deb o'yladingizmi? Ey, man buni ushlab bo'lmaydi-yu, брат. O'zi yeyishni bilmaysiz-ku, bahona qilmang. Bilaman. Mana efirda odam qarab o'tirganiga. Nima qilyapmiz? Ovqatlanyapmiz, xudo xohlasin. Ketadimi? Og'izni oching bitta. Uzating unga, брат ga. Og'izni oching. Oching, oching. E, o'lingda siz erkalanmay. E, bu anavi bola-ku. Qaysi? O'tkazaylik, xursand bo'ldim, men mashhur ekanman deb. Ah. Odamga birinchi gapirgan ko't. Kulgan ham. A few moments later. E, va alaykum assalom, assalomu alaykum deganda salom berish kerak-da. E, Nimadir chala bo'lgan yoki. Bilazik urib, chala bo'lib qoldi. Shampundanmi? Agar shampunda urgan bo'lsangiz, vrach chala bo'lgan bo'lsa, siygan vaqtda achitadi, сразу aytyapman. Xunuk xunuk bolalar ham o'tkazib yuboryapti. E, nima o'tkazib yubordingiz, ey? E.